Saodat asrining qissalaridan, buyuklik yog'ilgan jussalaridan, ummatim, ummatim g'ussalarida, Habibulloh sizni sog'indim. Shoh emas shohlardan ustunim, ming aziz mohlardan ustunim, kofiru johlardan ustunim, Nabiyulloh sizni sog'indim. Sirati suratga esh kelgan, qotilni muslimga xesh qilgan, xalloqning rahmati jo'sh urgan, xoyir xalqulloh sizni sog'indim. Necha qalb bunda ko'r, basirdir, yig'lamas, nafsiga asirdir. Aql noqsim qosirdir. Ishqi Alloh sizni sog'indim. Habibulloh sizni sog'indim. Rasululloh sizni sog'indim.